o'zbekiston respublikasi oila kodeksining 14-15 moddalariga muvofiq nikohlanuvchilarning o'zaro roziliklari va ularning nikoh yoshiga yetganliklari nikoh tuzishning asosiy shartlari hisoblanadi nikoh har ikki nikohlanuvchi shaxs ishtirokida qonuniy qayd etiladi nikohni qayd etish nikohlanuvchilar istagan vaziyatda ularning xohishiga ko'ra qayd etilishi mumkin jumladan fhdiyo bo'limida tantanasiz holatda fhdiyo bo'limida tantanali zalida tantanali holatda shuningdek nikohlanuvchilar xohishiga şey ko'ra joylarga chiqib nikoh to'yi marosimlarida ota ona va yaqinlar ishtirokida sayyor holatda tantanali qayd etish mumkin fhdiyo organi nikohni qayd etish vaqtini belgilayotganida nikohdan o'tuvchilar nikohini qanday holatda qayd etishi xohishlarini aniqlanishi lozim bunda nikohni qayd etish uchun to'lanadigan davlat boji va gerb yig'imi to'lovidan qo'shimcha ravishda fhdyo bo'limi binosida tantanali nikohni qayd etish uchun bazaviy hisoblash miqdorining ellik foiz joylarga chiqib sayyor ravishda nikohni tantanali qayd etish uchun esa bazaviy hisoblash miqdorining 150% yuz ellik foiz miqdorida qo'shimcha pullik xizmat to'lovi undiriladi